Assalomu alaykum azizlarim. Assalomu alaykum. Ovoz bormi? Ovoz eshitilyaptimi? Iltimos yozib yuboringlar. Sizlardan juda ham ko'p savollar keldi. Men sizlardan kelgan savollarni qabul qilib oldim va hozir sizlardan kelgan savollarga javob berishni boshlayman. Bor, zo'r. Katta rahmat, Sofiya. Assalomu alaykum. Molodsi. Molodsi, katta rahmat. Demak, ovoz bor bo'lsa, hammasi bor bo'lsa, men bugungi savollarni o'qiyman-da va javob berishni boshlayman. A qolganlar ham meni bergan javobimdan o'zlarini savollariga ham javob olishlari mumkin, azizlarim. Va mana hozir birinchi savol. Assalomu alaykum. Meni savolim, menda har doim uyquchanlik bor. Boshim og'rib, qandaydir o'zimni juda og'ir sezaman. Yoki doimiy asabdanmikan deb hayron qolaman. Ayting, nima qilay? Javob uchun oldindan rahmat. Ha. Savolingizga o'zingiz javob beribsiz. Doimiy asabdan azizam, ya'ni juda ham ko'p negativ o'y-u xayol fikrlarda yashaysiz. Ya'ni doim hamma narsani negativ tomonini o'ylaysiz. O'zingizni o'zingiz vahima holatlariga solasiz. Shu sababdan bosh og'riydi, chunki bosh og'riq negativ o'y-u xayol fikrlarining natijasi. Ya'ni bu fanda isbotlangan, ya'ni psixosomatika bo'ladi. Shuning uchun sizdagi bosh og'riqlar sizni negativ o'y-u xayol fikrlaringiz natijasi. Negativ o'y-u xayol fikrlar esa sizning qo'rquvlaringiz natijasi, ya'ni juda ham ko'p qo'rquvlar bor. Qo'rquvlarni albatta yechish kerak. Buni raskopkalar orqali yechsangiz bo'ladi. Raskopkalar qo'rquvlarni yechishga yordam beradi. Qo'rquvlarni qo'yib yuborasiz, pozitiv fikrlashni o'rganasiz va hammasi o'tib ketadi. Bosh og'riqlar ham o'tib ketadi. Hayotiy energiya ko'tariladi. Chunki hozir sizning hayotiy energiyangiz sizni qo'rquvlaringizdan himoya qilishga sarflanyapti. Ya'ni boshqa tomonga siz hayotiy energiyangizni sarflayapsiz. Shu uchun ham sizda energiya pasayib ketyapti, kuch yo'q, doimiy uyquchanlik. Demak, bloklarni yechish kerak, qo'rquvlarni yechish kerak, raskopka kerak sizga, azizam. Va keyingi obunachimizni kelgan keyingi savolini o'qiyman. Va keyingi savol, uzr azizlarim. Men hozir chatni o'qimayapman. Men hozir faqat savollarga javob beryapman. Diqqat bilan tinglanglar, chunki sizda ham shunday savol bo'lishi mumkin. Assalom ustoz jonim. Ko'zimdan sababsiz yosh oqadi. Doktorga ko'rindim. Bir necha marotaba foydasi bo'lmadi. Nima bo'lishi mumkin yosh oqishiga? Bu yerda ko'p narsa bo'lishi mumkin. Fiziologik tomonlari ham, psixosomatik tomonlari ham bo'lishi mumkin. Agarda fiziologik deb aytadigan bo'lsak, bu shamollash bo'lishi mumkin. Yoki bo'lmasam, mana ko'p hollarda shamollashdan keyin mana bu kir qo'l bilan teginsa yoki bo'lmasam chang havo bo'lsa ham bo'lishi mumkin yoki allergiya ham bo'lishi mumkin. Bu yerda juda ham ko'p sabab bo'lishi mumkin va buni albatta doktor ko'rigidan o'tib, boshqa doktorga boring, yana boshqa doktorga ko'rining. Endi agarda psixosomatika deyotgan bo'lsak, bu allergiya ham bo'lishi mumkin. Agarda bu allergiya bo'lsa, unda psixosomatik hisoblanadi. Demak, bu yerda allergiyani yechish kerak. Allergiya bu nima? Bu tashqi dunyoda bo'layotgan qandaydir holatlarni ko'rishni istamaslik. Ya'ni qabul qilishni istamaslik, chunki ko'z bilan bog'liq. Shu sababdan bu yerda meni sizga maslahatim ayni mana shu nimani ko'rishni xohlamayapman, qanday holatni qabul qila olmayapman, nimani qabul qila olmayapman deb o'zingizga savol berib ko'rsangiz bo'ladi. Va albatta buni yechish kerak. Tepada aytib o'tganimdek, bloklar raskopkalarda yechiladi, azizlarim. Keyingi obunachimiz. Assalomu alaykum ustoz Taliya xonim. Sog'lig'ingiz yaxshimi? Charchab qolmayapsizmi? Savolim, men 2022 yil yozida
oyog'imni to'piq qismi shishib og'rib berdi. Sababini bilmadim. Doktorlar ham yana shu oyog'im barmog'ini tagi mazul bo'ldi. Hozir yurganimda juda ham qiynalaman. Tuflini unutganman og'riqdan. Ma'lumot bergansiz, savol yo'q. Umuman agarda oyog'ingizdagi og'riqqa nima sababdan bo'layotganligini bilmoqchi bo'lsangiz, demak bu yerda oyoq bu hayot yo'lingiz. Sizni hayot yo'lingiz. Siz ketayotgan hayot yo'lingizda qandaydir qo'rquvlar bor. Kelajakdan nima bo'ladi kelajakda? Qanday yashayman? Qariganimda nima bo'ladi? Ya'ni kelajak haqida juda ham ko'p qo'rquvlar bor. O'zingizni fikrlaringizni kuzating. Kelajak haqidagi fikrlaringiz qanday? Ya'ni kelajakni o'ylaganda bexavotir, ishonch bilan, xursandchilik bilan kutasizmi kelajakni? Yoki bo'lmasam, qariyapman, endi nima bo'ladi? Endi kimni qo'liga qarab qolaman? Endi qanday yashayman? Degan kelajakka bog'liq bo'lgan negativ o'y-xayollar bormi? Agarda negativ o'y-xayollar bo'lsa, unda albatta bu qo'rquvlardir va bu qo'rquvlarni ham yechish kerak. Kelajakka bo'lgan qo'rquv oyoq og'riq, chunki biz oyoq bilan yo'lni bosib o'tamiz, ya'ni hayot yo'lini bosib o'tamiz. Shu sababdan kelajakdagi qo'rquvlar albatta raskopkalar orqali yechilishi kerak. Azizlar, raskopka hammaga kerak. Hammaga kerak, har doim kerak. Va keyingi obunachimiz: Assalomu alaykum, Tali ustoz, mening chap tizzam orqasida kista beker bor ekan. Doktorga ko'rinib, lechenie oldim, surilib ketadi deganda, afsus surilmadi. Endi nima qilishni bilmayapman. Sizda ham oyoq bu kelajak. Tizza bu qaysarlik. Chunki tizza egiladi, bukiladi. Xuddi shunday kelajakda, ya'ni kelajakka qadam tashlab ketganda kerak bo'lganda egilishni bilish kerak, kerak bo'lganda bukilishni bilish kerak. Ya'ni qaysarlik bu tizzadagi og'riqlar. Oyoq bu kelajakka bo'lgan qadam tashlab ketishdagi qo'rquvlar. Shuning uchun bu yerda ham raskopka kerak, qo'rquvni va qaysarlikni yengish kerak. Ko'p hollarda qaysarlik bu himoya, ya'ni kuchli himoya qilyapti ong. Ya'ni shu darajada kuchli himoya qilyaptiki, himoya kuchli ishlaganligi uchun tizzada ham og'riqlar paydo bo'lyapti. Raskopka va yana raskopka. Bloklar albatta yechilishi kerak, qo'rquvlar ochilishi kerak va himoya qo'yib yuborilishi kerak. Chunki o'zi aslida olganda biz doim Allohning himoyasidamiz va buni tan olish kerak. Qo'rquvlar yechiladi va bu tan olinadi. Davom etaman. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Mening ovozim bo'g'ilgan. 1 yil bo'lib o'tdi. Operatsiya ham qildirdim. Baribir bo'g'ilganman. Shu haqida ham ma'lumot bering. O'zingizning qobiliyatlaringizni tan olmayapsiz. Ya'ni o'zingizning qandaydir qobiliyatlaringizni yashiryapsiz, yopyapsiz, oshkora qilmayapsiz va tan olmayapsiz. Bu tomoq. Tomoq bu sizni noyob qobiliyatlaringiz, iqtidorlaringiz, sizni kuchli intuitsiyangiz, sizni ichki meningiz, o'zingizni ifoda eta olishingiz. Mana shu narsalar tan olinmayapti, o'zingizni ifoda eta olmayapsiz. Bularni hammasini ochish kerak, yorib chiqarish kerak, qobiliyatlarni tan olish kerak. Bu ham raskopka. Nima uchun o'zingizni tan olmayapsiz? Qanday qo'rquvlar sabab bo'lyapti? Nima uchun o'zingizni qabul qilmayapsiz? Qobiliyatlaringizni qabul qilmayapsiz? Qaysi qo'rquvlar to'sqinlik qilyapti? Ya'ni bu yerda ham qo'rquv va bu ham raskopka. Ko'ryapsizlarmi, azizlarim? Qanchadan qancha bloklar. Va davom etamiz. Soch to'kilishini psixosomatikasi bormi? Soch to'kilishining psixosomatikasi bu ko'p har xil bo'lishi mumkin. Nima uchun har xil bo'ladi? Hozir tushuntirib beraman. Masalan, chunki agarda gormonal buzilish bo'lsa, bundan ham soch to'kilishi mumkin. Gormonal buzilish bu sizning gormonlaringiz va bu yerda gormonal holatda ko'proq ajdodiy dasturlar bo'ladi, ya'ni ajdoddan keladigan dasturlar bo'lishi mumkin. Undan tashqari qandaydir allergik holat ham bo'lishi mumkin. Undan tashqari fiziologiya ham bo'lishi mumkin. Ya'ni bosh chala yuladi, moy bosib yotadi, noto'g'ri shampun ishlatiladi, shuni orqasidan ham to'kilishga sabab bo'ladi va undan tashqari stress ham bo'lishi mumkin. Ya'ni asabiylashish, stress
holatlari. Shuning uchun bu yerda oldin aniqlik kiritish kerak. Nimadan bo'lyapti? Doktor ko'rigidan o'tish kerak. Aniqlik kiritish kerak. Sababni aniqlash kerak. Aynan nima sabab, qanday sabab bo'lyapti? Balkim vitamin yetishmayotgandir. Shuning uchun bu yerda sizga maslahatim, oldin doktor ko'rigidan o'ting, oldin tekshiring. Agar doktor hammasi joyida, hammasi yaxshi desa, ana undan keyin siz raskopka olib, psixosomatik tomonini yechsangiz bo'ladi. Lekin oldin doktor ko'rigidan o'tishingiz tavsiya etiladi. Va azizlarim, menda savollar tugadi. Qisqa-qisqa savollaringiz bo'lsa, hozir sizlarning savollaringizga javob berishga tayyorman. Savollaringizni yozib yuborishingiz mumkin. Savollar. Assalomu alaykum ustozjon. Men sizdek bilimga ega bo'lish maqsadim. Inshaalloh ega bo'lasiz, chunki men ham bir vaqtlar maqsad qilgandim va mana maqsadimga yetdim. Siz ham albatta yetasiz azizam. Nonushtadan keyin kekiraman. Sizga non to'g'ri kelmaydi, sizga un mahsulotlari to'g'ri kelmaydi. Ya'ni tana un mahsulotlarini qabul qilmayapti. Harakat qiling non yemasdan ertalabga biron bir kasha yeyishga, yoki bo'lmasa meva, yoki bo'lmasa poliz yeyishga. Umuman non qabul qilmasligini sababi bu ko'p hollarda poliz va meva yeyilmasligidan bo'lishi mumkin. Ya'ni kun davomida tana yetarli miqdorda poliz va meva mahsulotlarini yemaydi. Men erta klimaks jarayonidan qiynalaman. Bu nimani? Ayollikni qabul qilmas salomati. Ya'ni ayollik energiyangizni qabul qilmayapsiz. Men ayol, ichki men ayol ochilmagan. Ayol yopilib qolgan. Ya'ni bu xiyonat. O'zingizni o'zingizga qilgan xiyonatingiz. Ko'chadagi ayollar mendan ko'ra chiroyli bo'lishi mumkin. Ko'chadagi ayollar mendan ko'ra go'zal bo'lishi mumkin. Ko'chadagi ayollar mendan ko'ra yosh bo'lishi mumkin. Shunaqa fikr-xayollar bormi? O'zingizni boshqa ayollar bilan solishtirish holatlari bormi? Va boshqa ayollar sizdan zo'r bo'lishi mumkin degan fikr-xayollar bormi? Bilasizlarmi, va ko'p hollarda agar ayol kishida bunday fikr-xayollar bo'lsa, demak, ayol kishi o'zini ayolligini qabul qilmayapti, ayollik energiyasini qabul qilmayapti. Demak, bu yerda ayol o'zini ayollik energiyasi bilan ishlash kerak. Ayol o'ziga o'zi xiyonat qilyapti, ayolligiga xiyonat qilyapti. Va bunday holatda ko'pincha turmush o'rtoq ham xiyonat qilishni boshlaydi, chunki tashqi dunyo ichki dunyoni aksi, ichki dunyoni aks etib beradi tashqi dunyo. Assalomu alaykum ustoz, menda ikkilanish va nerishitelnost doimo mavjud. Nimaga e'tibor qilay? Qo'rquvni yeching, qo'rquvni yeching, tavakkal qiling. Ya'ni men ikkilanyapman, qilib ko'raman. Onga tushuntirish kerak. Bu yerda qo'rquv bor-da. Ya'ni agarda mag'lubiyatdan qo'rquv, yutqizib qo'yishdan qo'rquv. Ya'ni ongiz nima deyapti? Ongiz aytayapti, "Xo'p, agar buni tanlasang, yutqizib qo'ysang, keyin nima bo'ladi? Pul yo'qotasan. Buni tanlasang, o'xshamay qolsa, keyin nima bo'ladi? Mag'lub bo'lasan." Ya'ni sizda mag'lubiyatdan qo'rquv. Bilasizmi? Agarda men bir paytlar mag'lub bo'lmaganimda g'olib bo'la olmas edim. Bir narsani tushuninglar. Mag'lub bo'lmasdan turib g'olib bo'lmaysiz. Har bir mag'lubiyat bu tajriba. Tajriba, ya'ni onga shuni tushuntirish kerak. Yiqilmasdan turmaysiz. Ya'ni agarda yosh bolacha endi qadam tashlab ketishni boshlagan vaqtida yiqiladi, to'g'rimi? Yiqiladi, turadi, yiqiladi, turadi. Yiqilsa va qaytib turmasa u yurishni o'rganadimi? Yo'q, o'rganmaydi yurishni. U hech qachon yura olmaydi. Shuning uchun mag'lubiyatdan qo'rqish keragi yo'q. Har bitta mag'lubiyatni imtihon, dars, rivojlanish sifatida qabul qilish kerak. Buni onga tushuntiring. A qo'rquv esa raskopkada yechiladi. Bunday qo'rquvlarni raskopkada yechib tashlash kerak. Erimni yuksalishi uchun men qanday yo'l tutishim kerak? Meni ilohiy ayol treningim bor. Ilohiy ayol treningimda juda ham ko'p maslahatlar va darsliklar beriladi. Aynan ayol turmush o'rtog'iga motivatsiya berish, energiya berish, ruhlantirishi haqida maslahat beraman. Albatta, ilohiy ayolda o'qing, lekin hozir qisqa bo'lsa ham savolingizga javob beraman. Ya'ni turmush o'rtog'ingizning kuchli tomonlarini unga doim eslatib turishingiz kerak. Kuchli tomonlarni, qanday kuchli tomonlari bor? Eslatib turing. Va assalomu alaykum. Otaning ruhan rivoji
farzandga qanchalik ta'sir qiladi? Afsuski, ta'sir qiladi. Va iloj yo'q, farzandga emas, ko'proq nabiraga ta'sir qiladi. Nabiraga ko'proq ta'sir qiladi ota-ona rivoji. Chunki farzand, farzandda ham dasturlar bo'lishi mumkin, lekin ko'proq bu dasturlar nabiraga o'tadi. Shuning uchun bu yerda siz albatta bloklaringizni yechasiz va ajdodiy bloklarni ham yechishingiz kerak bo'ladi. Malatsi. Yaxshimisiz? Men Shafoat Turinova Navoiydan. Sizni kursingizda o'qiyapman. Tabiblik kursiga psixosomatika ham o'rgatiladimi? Albatta. Albatta, tabiblik kursida psixosomatika ham o'rgatiladi. Bu muhim. Psixosomatika tabiblikda juda muhim hisoblanadi. Chunki psixosomatikani bilib, keyin siz raskopkalar qilsangiz, natijangiz yana ham chiroyli bo'ladi. Psixosomatika, mana e'tibor qaratinglar. Tabiblik kursida o'tiladigan psixosomatika sizlarni raskopka vaqtida uchraydigan bloklarni ko'ra olishingiz, tushuna olishingiz va yechishingiz, e'tibor qarating, yechishingizni ham o'rgatadi. Nafaqat ko'rish, topish, nafaqat bilish, uni yechishni ham o'rganasiz. Katta rahmat, gapingiz to'g'ri. Haqiqatdan shunaqa, salomat bo'ling azizam. Iltimos, savolingiz tepaga ko'tarilib ketdi azizam. Qaytadan yuboring savolingizni. Yaxshimisiz? Meni oyog'im tepadan buksadan pastga qarab og'riydi 4-5 yildan buyon. Bu psixosomatikami? Pulga nisbatan qo'rquvlarim bor. Nima qilsam bo'ladi? Ha, bu psixosomatika, ya'ni o'zingiz mana himoya his qilmaysiz-da? Mana bu turish, tikka turish, umurtqa himoya his qilinmaydi, chunki buksadan deyapsiz. Aynan og'riq ko'proq buksada bo'layotgan bo'lsa, unda siz o'zingizni himoyada his qilmaysiz. Ya'ni ostongingizda qo'rquvlar bor-da, i ong nima deyapti sizning holatingizda? Ong aytadi, "Xo'p, meni kim himoya qiladi? Meni kim tarafim oladi? Men kim meni qo'riqlaydi? Kimni qo'lida qolaman men?" Mana shunday fikr xayollar o'tadi ongingizda. O'zingizga savol bering, "Men Allohning qo'lidaman, meni Xudo qo'riqlaydi." Tushunyapsizmi? Meni kanalim bor Telegramda va kanalimda ilohiy himoya texnikamiz bor. Ya'ni bepulga berilgan texnika. Mana shu ilohiy himoya texnikani texnikasini bajarib yurishingizni tavsiya etaman. Bilasizmi, direktga yozing, menejerlarimdan iltimos qiling, Talya Xalabani ilohiy himoya texnikasini tashab beringlar desangiz, direktdan menejerim tashab beradi. Albatta bajaringlar. Bu texnika 14 kun davomida bir kunda 2 marta bajariladi. Ertalab, kechqurun bajariladi va bu qo'rquvlarni yechishga yordam beradi. E'tibor qaratinglar, texnikalar o'zingiz bajargan vaqtingizda, o'zingiz bajargan vaqtingizda, ya'ni nazoratsiz, meni nazoratimsiz bajargan vaqtingizda juda chiroyli yordam beradi, lekin chuqur ajdodiy bloklarni yechmaydi, e'tibor qaratinglar. Chuqur ajdodiy bloklarni yechish uchun albatta ustoz boshchiligida, ya'ni kimdir boshchiligida bajarilishi kerak texnikalar. Maqsadimdagi uyga turmushga erisha olmayapman. Nima qilsam bo'ladi? Chunki ishonmayapsiz. O'sha narsalarga loyiq ekanligingizga ishonmayapsiz. Ya'ni noloyiqlik bloki bor. Men loyiq emasman. Men bu narsalarga, men bularni qanday eplayman? Bu narsalarni qanday boshqara olaman? Bu narsalar menga qanday keladi? Kelarmikan bu narsalar menga? Mana shu sizning fikr xayollaringiz va bu sizning qo'rquvlaringiz natijasi bo'ladi. Malatsi. Savollar tepaga chiqib ketyapti azizlarim. Men savollaringizni ulgurmayapman o'qishga. Malatsi. Assalomu alaykum ustoz. Meni tanamda kuchli qo'rquv bor. Yurakdan oyoq qo'llarimdan his qilyapman. Yeching, family qo'rquvni yeching, yeching qo'rquvni. Buni raskopkada yechish kerak azizam. Raskopkada qo'rquvlar yechilishi kerak. Bu juda ham muhim. Va assalomu alaykum ustozim, men sizni kursingizda o'qiyman. Uxlasam tushimda doim qorong'ulikda yuraman. Bu ham qo'rquvdan. Qaysi kursimda o'qiysiz azizam? Kurslarimda barcha texnikalar beriladi.
kurslarımda sizlarga kerak bo'lgan texnikalar bor. Qaysi kursimda o'qiganingizni yozsangiz, men sizga qaysi texnikani bajarishingiz kerakligini aytaman. Har doim bosh og'rig'i psixosomatikasi nima? Qo'rquvlar. Qo'rquvlar, negativ o'y va xayol fikrlar. Ustozim, qo'llari doim sovuq. Hayot, ya'ni qilayotgan ishiga, qilayotgan xatti-harakatlariga ishonch yo'q. Bajarayotgan ishlariga ishonch yo'q, ya'ni sevib bajarmaydi. Sevmagan, o'zi yaxshi ko'rmagan, o'zi xohlamaydigan vazifalarni bajaradi. Texnika dediz, yana etting, qaysi texnika dediz? Ilohiy himoya. Ilohiy himoya texnikasi. Ustoz, katta pullarga ochila olmayapman. Nima qilish kerak? Raskopka. Raskopka va pul bloklarini yechish kerak. Raskopkalar orqali, azizam. Raskopkani kim yechadi? Kimga murojaat qilish kerak? Yunusova, azizam, raskopkalarni men qilaman. Ha, to'g'ri, menda raskopkalar narxi baland, lekin meni shogirdlarim ham qilishadi raskopkalarni. Shogirdlarimga ham borishingiz mumkin. Undan tashqari, tabiblik kursimga kelib o'qib, o'zingiz raskopka qilishni o'rganib va ham o'zingizga yordam bera olasiz, ham atrofdagi insonlarga yordam berib, buni orqasidan pul ham ishlasangiz bo'ladi. Bugungi kunda zo'r yaxshi raskopkalarda narxi $350 boshlanadi. Bitta raskopka $350. Haqiqatan ham himoya his qilmayman. Ilmingiz bundan-da ziyoda bo'lsin inshaalloh. Shaxs Termatova, katta rahmat. Xavotirni yo'qotish mumkinmi? Ha, tavakkal qilish orqali. Tavakkal qilishni boshlang. Allohga ishoning, Xudoga ishoning, tavakkal qiling. Tavakkal. Yiqilsam o'rgandim, dars oldim. Yiqilmasam Xudo yo'llarimni ochsa, yaxshi bo'ldi, zo'r bo'ldi, ulg'aydim, rivojlandim. Ya'ni faqat va faqat pozitiv tomonini ko'rib, pozitiv o'ylashga o'rganing, o'ylashni o'rganing. Tabiblik kursi necha pul? Azizam, tabiblik kursi menejerlarimizga yozing, direktdan. Direktdan menejerimga yozsangiz, menejerim barcha anaqalarni beradi, ma'lumotlarni. Taliya ustoz, ilohiy ayol kursida psixosomatik kasallikdan xalos bo'lsa bo'ladimi? Albatta. Abdullayeva, albatta, chunki raskopkalar bor ilohiy ayolda. E'tibor qaratinglar, ilohiy ayolda 7 mavzuga oid raskopkalar bor, ya'ni hayotiy, ayollik, chunki bu ayollikka qaratilgan ko'proq. Pul, biznes, karyera, undan tashqari beminnat muhabbat, ayol beminnat sevgini bilishi kerak. Avvalambor o'zini sevishi kerak. Beminnat sevgi, beminnat muhabbat, o'zini qobiliyatlari, ayolda qanday qobiliyatlar bor, yashirin xislatlar va yashirin qobiliyatlarni tan olish. Ayollik intuitsiyasi, hamma ayolda intuitsiya bor, buni bilasizlar. Va ilohiylik dasturlari, Allohdan bo'lgan qo'rquv, gunohdan bo'lgan qo'rquv, bular hammasi ne yechadigan raskopkalar bor ilohiy ayolda. Malatsi va assalomu alaykum. Erimni ishlari yurishmayapti, qarzi ko'payib boryapti. Nima qilsam bo'ladi? Eringiz qo'rquvda. Mana e'tibor qaratingda ishonmayapti, kelajakka ishonmayapti, bajara olishga ishonmayapti, qo'lidan kelishiga ishonmayapti. Kelmasa-chi, qila olmasam-chi, bajara olmasam-chi, nima bo'ladi? Qanday yashayman? Kelajagim qanaqa bo'ladi? Bu turmush o'rtog'ingizdagi fikr-xayollar. Azizam, nima qilasiz bu yerda? Motivatsiya berasiz, motivatsiya berasiz, motivatsiya berasiz. Eringizni kuchli tomonlarini, uni noyob qobiliyatlarini topib, ro'yxat qilib, eringizga eslatib turing. Siz zo'risiz, siz eplaysiz, sizni qo'lingizdan keladi, men yoningizdaman. Bu erkak kishi uchun juda ham muhim bo'lgan so'zlar. Ustoz, ayol eriga qanday bersa bo'ladi? Energiya bersa bo'ladi, demoqchisiz shekilli. Qanday energiya bersa bo'ladi? Oldin o'sha energiyani o'zingizda rivojlantirishingiz kerak. Ya'ni sizda o'sha energiya bormi? O'zingizda energiyani rivojlantirsangiz, keyin siz bera olasiz. Agar sizda energiya bo'lmasa, unda nima berasiz deysam? Oldin o'sha energiyani meni ilohiy ayol seminarimda o'zingizda rivojlanishni o'rganing, rivojlantirishni o'rganing, ko'paytirishni o'rganing azizlarim. Demak, azizlarim, bugungi efir tugadi. Menga juda ham yoqdi, sizlar aktiv, faolsizlar. Shuning uchun endi tez-tez efirga chiqaman. Tez-tez efirga chiqaman, savollaringizga tez-tez javob berishga harakat qilaman, chunki juda ham aktivsizlar. Menga yoqyapti aktiv bo'lganlaringiz. Menga juda yoqyapti yozib
geldiler.